Aka bo'lib yonimda turgan, tomirimda, qonimda turgan. Men beboshni unsin o'ssin deb har lahza har onimda turgan. O'zim emas meni o'ylagan, jigarim deb yonib so'ylagan. Qo'shiq aytsam jur ovoz bo'lib, qo'shilishib birga kuylagan. Chertib ko'ngil sozimni akamjon akam, aytay dilda borimni akamjon akam. Otamdek siz mehribon akamjon akam, ishonganim siz meni akamjon akam.